Oliy Majlis huzuridagi Jamoat fondi va viloyat oila va xotin-qizlar boshqarmasi Baxmal tumani bo'limi hamkorligida ayolga e'tibor, jamiyat kelajagiga e'tibor davlat granti loyihasi tashkil etildi. Loyiha doirasida 10 nafar ijtimoiy reyestrda turgan va nogironligi bo'lgan xotin-qizlar bandligi ta'minlandi. Baxmal tumanida xotin-qizlar bandligini ta'minlash maqsadida ularni kasb-hunarga o'qitish, imtiyozli kredit olish va tadbirkorlik loyihalarini qo'llab-quvvatlash ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, Oliy Majlis huzuridagi Jamoat fondining moliyaviy ko'magida tumandagi Temirqadam mahalla fuqarolar yig'inining ehtiyojmand qatlami, ijtimoiy himoya yagona reyestrida ro'yxatda turgan 6 nafar va 4 nafar nogironligi bo'lgan xotin-qizlar uchun tikuv sexi ochildi. Muqaddas oilaning sha'ni, qadr-qiymatni, osoyishtani saqlash, oila va xotin-qizlarning hayotdagi mavqei va nufuzini oshirish masalasi davlatimiz ijtimoiy siyosatining ustuvor tamoyili bo'lib kelmoqda. Oliy Majlis huzuridagi Jamoat fondi tomonidan moliyalashtirilgan ayolga e'tibor, jamiyat kelajagiga e'tibor loyihasining asosiy maqsadi Temirqadam mahallasidagi ehtiyojmand aholi bandligini ta'minlashga ko'maklashishdan iboratdir. Loyiha doirasida mahallada istiqomat qiluvchi 10 nafar ishsiz xotin-qizlarning bandligi ta'minlanadi. Ularning oilasiga qo'shimcha daromad manbai keladi va ustoz shogird an'anasi asosida qizlarga tikuvchilik kasbi o'rgatish nazarda tutilgan. O'tgan shu vatanga bordir mening keragim loyihasida 38 million loyiha g'olibi bo'lganmiz. Nogiron yoshlarni vatanga muhabbat, sadoqat ruhida tarbiyalash, ularni tarixiy obidalar bilan tanishtirish maqsadida Samarqand, Buxoro, Toshkent shaharlariga sayohat tashkil etganmiz. Shuningdek, 2023-yilda ko'z ojiz yoshlar o'rtasida kitobxonlikni ommalashtirish bo'yicha loyiha ham 30 millionli loyiha g'olib bo'lganmiz va Nurli maskan maktab internatida Mehr kutubxonasi tashkil etib berganmiz. Sarvinoz Abduvahobova mazkur mahallaning chevar ayollaridan. Endilikda u mazkur tikuvchilik sexini yuritib, o'zi kabi ayollarga tikuvchilik sir asrorlarini o'rgatadi. Muhimi ularning bandligi ta'minlanadi. 2020-yildan beri tikuvchilik sohasida ishlayman va o'zim masterlik qilaman o'quvchilarga, maktab o'quvchilari, qishloq faoliyatidagi o'quvchilar, ayollarga o'zim dars beraman. Ayollar daftarida, temir daftarlarda turadigan ayollarni ish bilan ta'minlash maqsadida, kasb-hunarga o'rgatish maqsadida bu joyni ochdik. O'rtacha qishloq sharoitida bitta ko'ylak, ayollarning ko'ylagi 50 ming so'm bilan tikamiz. O'zimizdan ketadigan bo'lsa, hamma narsasi o'zimizdan ketadigan bo'lsa, uni ham hisoblab chiqarib beramiz. Kelajakda rejalar bu seximizni kattartirish. 10 tagina mashinka bilan emas, 40-50 ta mashinka bilan yuzlab ayollarni ish bilan ta'minlash. Aytish kerak, loyiha doirasida tashkil etilgan tikuvchilik sexi 10 dona zamonaviy tikuv dastgohi va zarur jihozlari bilan ta'minlangan. Albatta, bunday loyihalar hududdagi ishsiz aholini bandligini ta'minlashda, kambag'allikdan farovonlikka erishishda muhim ahamiyat kasb etishi shubhasiz.